Ba'zi ertak voqealari bir bor ekan, bir yo'q ekan. Uzoq bir qishloqda bir yetim bola yashagan ekan deya ertak qahramonining yetimlikda kechirgan sarguzashtlari bilan boshlanadi. Aslida ertaklar to'qima emas, balki haqiqatga yaqin afsonalardir. Bugungi ko'rsatuvimiz qahramoni adib Erkin Malikning hayoti boshidan ko'p qiyinchiliklarni o'tkazgan yetim bolaning qismatiga yaqin. Aslida yozuvchimizning yozganlari emas, balki uning hayotini o'zi bir kitob. Buvamlar shunday bo'lganki, Andijondagi Anhori ustida 9 ta atlas do'konlari bo'lgan. Ularni bir kunda Sibirga surgun qilishgan. Qovasdan buyog'a o'tganda qor yoqqan. Yangiyo'lga Yo'g'ontepa degan joyga kelgan paytda poyiz qordan yura olmay tiqilib qolgan. Buvimiz buvamizga aytganki, bir yo'lini qiling, bolalarimizni biz endi bo'lamiz yo'lda. Deganda keyin buvamiz aytganki, buningcha katta pul kerak. Deganda buvimiz rahmatlik shunaqa tadbirkor bo'lgan ekanlar, chaqaloqni yo'rgagi orasiga tillani tikib olgan ekanlar. Keyin buvamiz etayda qorovullarning boshlig'iga tillani olib chiqib bergan. Ular shu dalaga qarab qochishganda qor yog'ib turgan o'shanda ham qochishganda bir chuqurga tushib ketishgan. Chuqurga tushib ketgan. Allohni saqlaganini qarang, chuqurga tushib ketishganda endi chuqur ichi albatta tashqaridan ko'ra issiq bo'ladi. Va o'sha yerda hali yerda poyiz ketgan joyda chuqurda yotishgan. Ko'rsatuvimiz qahramonining bolaligi juda qiyin kechgan. Ammo uning nimjon murg'ak jussasini g'am alamlar buka olmadi. Bola Erkin hamisha qaddini g'oz tutib, hayot uchun, yashab qolish uchun kurashdi. Aslida voqea otasining urushga ketishidan boshlangan edi. Urush boshlangan, adamizni urushga olmagan, quloqni o'g'li deb, mana shu o'zimizni mana bu Toshkandagi shimoliy vokzalda o'sha yerda bo'yoqchi bo'lib ishlaganlar. Xabar kelganki, o'sha Abdumalik nimaga urushga ketyapti. Onamda xursand bo'lib ketganlar, urushga olganlarini eshitib. Men ham xursand bo'lganman. Chunki o'rtoqlar o'ynardi-da, uni adasi urushga ketgan, buni adasi urushga ketgan, men adam urush ketmagan yuribdi-da endi. Menga noqulay bo'lar, bola bo'lsam ham. Onamdan tezda o'sha nima qilib kiyimlarni oldilar. Mani oldilar, adasi bilan xayrlashib qolsin, o'sha ketayotgan bo'lsa deb, mani olib keyin nimaga shimoliy vokzalga borganmiz. Borgandan keyin shunday bo'lganki, onamlar aytganki, men devor tagida o'tir deganlar. Men adangni qidirib topay deganlar. Men devor tagida o'tirganman. Onamiz o'sha tugunni olib, adamni qidirib ketganlar. Shunda nima bo'ldi-yu? O'sha poyiz turuvdi. O'shani birinchi ko'rishim. Poyiz yurib ketgan. Yurib ketgandan butun odamlar yurib kela boshladi. Yurib mani ustimga kela boshladi. Men devor tagida o'tiribman. Men o'tiribman. Meni ko'rishmaydi. Keyin men ham boradilar, onam ketgan tomonga qarab yugurganman. Yugurgan paytimda hali odamlar hammasi ko'zi poyizda, o'tdi ko'zimda qolgan poyizdan nima qo'llar chiqib nima qilyapti, boshqa qilyapti. Demak, hammaning ko'zi o'sha qo'llarda. Shu bilan o'sha nima qilgan paytda, yugurgan paytda men yiqilib odamlarning oyog'ini tegida qolib ketganman. Ko'zim ochganda o'sha bir issiq bir xonada yig'lab o'tiribman. Bir mahal bir odam keldi. Kelib qo'liga qarasam, qo'li bo'yoq. Dadam qo'li doim bo'yoq bo'lib yurardi, bo'yoq. Men uni dadamni deb o'ylaganman-da, adam deb o'ylaganimda, keyin pakkam qo'liga opishganman adam. Keyin ana adash topildi, keyin hali yerda hali odam keyin meni nima shinelni orqasiga nima qilib olib ketgan. U kishini buvisi bor ekan. Buvisi tabib ekan. Ke bola mashundan nimada asini ichvarkin keroyingni urib. Yaxshi bo'lib qolasan bola. Tez tuzalasan.
qiz juvarmay o'g'lim yo'ldan urdi. Qaragan chog'imda butunlay ham bo'lmadi. Qo'limga tushsa edi, nimta qilib tashlardim o'sha qizni. Mayli nima bo'lgan taqdirda ham farzandlaringizni farzandi qarg'amang. Aysafa, bir ish bilan kelgandim o'zi yoningizga. Shu Erkinjonni menga o'g'il qilib, farzand qilib bersangiz. Yaxshi o'qitib, yaxshi o'qishlik kirgizdirib, shuni orqasidan Xudoyim menga ham rahm kelib farzand bersa. Yaxshi o'ylabsiz. 5 kunligim bormi, yo'qmi? Bu bolaning hayoti nima bo'ladi? Kuchim yetmasa bilan boqishga. Yaxshi o'ylabsiz. O'zim ham bir dilimdan o'tdi. Shu bolani sizlarga bersam, Allohim shuni ketida yaxshi farzandlar berarmikin sizlarga? Ilohim aytganingiz kelsin. Nevarasi bo'lgan. O'sha qishi o'zi mahallasidagi bitta qiz bilan yaxshi ko'rgan qiz bilan uni erga berayotgan paytda olib qochib ketib qolgan. Biz enam bilan qolib ketganmizda. Keyin bir opa kelardida menga shu bola ammam hayron bo'lganlar. Onam yo'qolib qolganlarini bilganlarda, eshitganlar. Dadam urushdan qaytib kelib, keyin uyga kelganlar, yo'q biz qaytganligini bilmaydilar. U yoqqa borganlar, Tursanman uylariga borganlar, shunaqa yo'q, boshqa degandan keyin yo'q bizda, yo'qmiz keyin ko'rib qo'ygan. Dadam keyin bu Andijonga qaytib ketganlar, u yoqqa o'shalarda qidirib topaman deb shunga ketganlar. Ammamni topib olganman. Keyin ammam olib ketganlar uylariga. Haligi biz mani katta qilgan, mani boqqan oila, haligi O'lbashopa degan opa, haligi amaki, olib ketgan amaki, ularni uyida bola tug'ildi. O'sha haligi farzand ko'rishdi. Shu bilan ammamni 3 farzandlari, men 5 kishi ammamning qo'lida yetim bo'lib qoldik. Ammam o'shanda 30 ham kirmagandilar. Kim yetaklasa ergashib, notanish kishilar eshigidan kun kechirgan Erkin endi ammasini topgach, ko'kragiga shamol tegdi. Biroq bolaning yuragida ota-onasini izlab topish orzusidan tashqari yana bir dardi bor edi. U ham bo'lsa, adabiyotga bo'lgan muhabbat. Uning badiiy kitobga bo'lgan qiziqishi shunchalar baland ediki, qishloqda joylashgan eski va nim qorong'u kutubxona uning uchun orzularining ushalishi edi. Hatto kitob bilan bog'liq bir qiziq voqea ham bo'lgan ekan. Men o'sha qo'shnilar chiroqlari kitobini olgan paytimda kitobni ustida qo'shnilar chiroqlari degan sallohada chiroqlar degan so'z uchun olganman kitobni. Uning ichida nima borligini bilmaganman. Chunki bizning qishlog'imizga hali elektr kelmagan edi. Bu endi elektr kelgan qishloqlar haqida bo'lsa kerak, elektr haqida bo'lsa kerak deb o'sha kitobni nima kutubxonadan olganman. Kechqurun yarim kechada hovliga chiqsam, oy to'lgan, dum-dumaloq shunaqa nur sochib turibdi, Kaftimga qarasam, kaftimning chiziqlari ko'rinyapti. Aniq ko'rdim. Iye, kaftimning chiziqlarini ko'ryapman u.
Bolam, men seni onayını topmasam bu dünyadan ketmeyman dedim. Degan. O kişi tesis Sharqonga borib turdi, Anjonga borib turadi, to'ylar munosabati bilan. Yo'q dedi, qaradim, topdim, yo'q, onangni topmadim. Baribir topamiz. Deb keyin shunday bo'ldiki, biz o'sha men 10-chi sinfda o'qib yurgan paytimda u tushcha xola bilan o'sha nimak Toshkentga kelib, o'sha onam qayta yo'qotganlarim, o'shalarni yurib kelganligi sanitar poyezdi da ishlagan nimalarni tushcha xola topdilar. O'sha ayol meni ichkari kiritmagan, o'shani ham qish sovuq edi, qor edi. O'sha derazadan haligi nimani muzni tushirib, qirovni tushirib turib, buncha ko'zi ochilganda menga qarab turib, "Ha, mana shu bolani onasi" degan. "O'g'lim, xavotir olma. Shu safar xudo xolasa onangni topamiz. Bu mahallaga meni bir tanishim bir vaqtli kelin bo'lib tushgandi. O'shani aytishi bo'yicha shu yerda bir ayolning o'g'li 15 yil oldin yo'qolib qolgan ekan. Balki shu seni onang bo'lib chiqar. Hozir qaraylikchi. Ish qilib adashmasak bo'ldi-da. Hozir qaraylikchi. Onam bo'lsin iloyim. Menimcha shu uymi? Shu uy bo'lsa kerak. Ha, shu uyda. Qani taqillatinglarchi. Bor. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat, o'z yaxshimisiz. Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Keling, xush kelibsiz. Bundan 15 yil oldin o'g'lingiz yo'qolgandi, to'g'rimi? To'g'ri. Vokzalda yo'qotdik. Ha. Shundoq ancha siqilib yurdik-da, keyin yaxshi insonlar bor ekan, Samarqanddan topib keldi bolamni. Ha. Topilganmidi? Topildi. Ha. Yaxshi insonlar bor ekan shu olib kelib, barimga tashab ketishdi. Bu o'g'lim ham onasi yo'qolgandi. Biz onasini qidirayotgandik-da. Balkim shu o'g'lingizmidi deb kelgandik. Bolam topildi siz ham. Ha, rahmat. Yaxshi bo'pti, rahmat. Ha, mayli bo'lmasa uzr bezovta qildingiz siz. Mayli, xo'p, rahmat, rahmat. Mayli. Xo'p, mayli, xo'p, rahmat. Xayr. Xo'p, rahmat. O'sha da vrachlarga to'g'ri kelgan. O'sha sanitar poyezdining vrachlari o'shaligi singlimizni o'sha yerda dunyoga kelishgan qattiq narkoz olgan operatsiya bilan tug'ilgan. Narkoz olgan natijasida onamiz xotirani yo'qotib qo'ygan. Yo'qotib qo'yganlar va o'sha poyezdda yuraverganlar. Xola, sizga nima bo'ldi? Birgina yordam berayotgan odam siz edingiz. Onang bilan gaplashing dedingiz. Sog'liqlari yaxshimikan? Aqalli bir narsa desangiz-chi. Gapiring, iltimos. Biror narsa deng. O'zlari sog' salomatmikan?
meni eslay olarmikan? Birinchi kursda o'qiyotgan paytimda tuzchi xola meni qidirib kelgan. Shu pedagogistga. Menga aytgan onangni topdim deganda. Onangni topdim degan. Topdim deganlarni deb o'sha adresini aytgan soatda men ketmoqchi bo'lganman. O'sha adres bo'yicha ketmoqchi bo'lganman. Kvartirani otaxon bordilar, haligi bilan gaplashib, keyin otaxon meni yelkamdan bosdilar. Bolam dedi. Dedilar, onang ham seni o'qishingni istaydi. Otang ham o'qishingni istaydi, lekin ular qaytarilganini sen bilmaysan. Balki u ona emasdir. Chunki men oldin ham ko'p aldanganman-da. Sen o'qigan, meni imtihonlarni topshirgan. Bir oy chidagandim, bir oy chidadim. Imtihonlarni topshirdim. Borsam xola majalada yo'q yotibdi. Majalada yo'q. O'shaligi nima oq tutlar pishgan payt edi, boshlaganda majalada kirsam yuzlardan nur yo'q. Xola men keldim. Onamni oldiga ketamiz. Sen endi bolam ko'rib tursan ko'rdi. Keyin men aytdim, xola tutlar, xola aytardilarki, oq tutda quvvat bo'ladi. Oq tutda dedim. Shu quvvatim yo'q dedilar. Men aytdim, xola dedim, oq tut pishdi dedim. Olib kirib bersam yeysizmi dedim. Quvvatingiz kiradi desam, yo'q endi bolam kechdi. Sizni qanchalar izlaganimni bilasizmi? Qancha onalarni qo'llarida qo'lma-qo'l bo'lib yurganimni bilasizmi, onajon? Sizni mehringizga qanchalar tashna bo'lganimni bilasizmi? Nega jimsiz? Nega jimsiz, oyijon? Oyijon! Onamni 20 yildan keyin Beshkapa degan joy bor ekan, Sirdaryoning bo'yida o'sha yerda topganman. Onamda turmush degan ekanlar, Eshon buva degan yaxshi bir insonga turmushga chiqqan ekanlar. Keyin o'shaning butun umr bo'yi Erkin degan bolam bor deb shu egilib qolgan ekanlar. Yursalar ham g'ildirab yurar ekanlar. Ikkita qo'l pastda shu mashina qilib yurar ekanlar-da. Yo'lda tik bo'lmagan ekan. Uchrashaylik desa yo'q deydi. Yo'q, uchrashmayman. Chunki undan ham oldin o'ziga kelarmikin, dedimdan menga o'xshagan bolalarni onam oldiga olib kelishganda. Onada baribir. Lekin qabul qilmaganda. Bu bolani bolalarim emas. Nimagan aldayapsizlar. Endi meni ham haqiqiy bolasidan o'shalar deb o'ylaganlar. O'sha eshondada aytdilarki, bolam dedi, ovozlaridan eshitib ko'ring dedi. Men kirib dedi. Onasi dedi, gapga solaman dedi. O'sha bolaligimda eshitgan ovoz. Bolaligimda eshitgan gaplar shu nimada ovozda aynan onamligini yuragim urib ketdi-da. Keyin eshikdan opa deb kirganman. Kirganman. Kirganimdan keyin hali yerda shunda qaradilar-da. Shunda turdilar o'rnilarida. Turib keyin onam, ona bola ko'rishdik. Onam tikka umrlarini oxiriga
Bolaligim ertaklarida birinchi kitob chiqdi. Ha. Erkin Malik asarlarini o'qiganda inson beixtiyor yuragida yorug'likni, ezgulik taftini his qiladi. Duo olgan kelinchak, saboq, shunaqasi ham bo'lar ekanda, jannatiylar kabi qator hayotiy hikoyalarning qayta-qayta mutolaa qilganda tilda bir so'z aylanadi. Adibning o'zi aytganday, yaxshi odamlar ko'p. Ana shunday asarlardan biri Gul ishqibozi hikoyasidir. Shu shifoxonada har kuni gullar terib, kasallarni palatalariga guldastalarni qo'yib chiqadigan yigit haqida yozadi. Keyin ma'lum bo'ladiki, u yigit bir umr o'zini gulchilikka bag'ishlagan yigit bo'ladi. Gulchilikka bag'ishlashining sababi u afg'on urushida xizmat qiladi. Faqat atrofida vayronlik, faqat o'lim, faqat qirg'in, qancha odamlarda juvonmarg bo'lishi va yigit mana shu joydan omon eson yurtimga borsam, men faqat insonlarga go'zallik ato qiladigan, yaxshilik ato qiladigan ish bilan shug'ullanaman deydi-da, oson omon afg'on urushidan kelgandan keyin o'zini gulchilikka bag'ishlaydi qiladi. Bunaqangi hikoyalar juda ham ko'p. O'tgan yillar, umr fasllari Erkin Malik uchun chinakam ijodiy darsxona bo'ldi. Bu davrda adibning ular mening do'stlarim, 42 og'ayni, o'qilmagan sahifalar, bugunning qahajonlari, ertaning qahramonlari, to'rt tomlik nayrangboz shaytonvachcha, subhodam hikoyalari, champo otli ilon kabi 20 dan ortiq asarlar yozdi. Erkin akaning so'zlarida yolg'on yo'q. Erkin akaning asarlarida o'ylab topilgan zo'rma-zo'rakilik yo'q. Erkin akaning hikoyalarida notabiiylik yo'q. Erkin akaning asarlarini chanqoq odam suvga talpingandek ichasizda. Kitob men uchun ota-ona bo'lganda, ota-onam tarbiyasi qo'lda o'smaganmanda. O'shali bu yoqdan uni-muni uyda, ammam uyida, xolam uyida boshqalarda yashaganman, lekin asosiy tarbiyasi kitob bo'lgan. Shuning uchun kitob haqidagi har bitta so'z, har bitta fikr men